hukmdorimizni ilmoqqa ilishibdi bu yerda boshiga qurol taqashibdi bu yerda bo'lsa hukmdorimizni elektr o'rindig'iga o'tqazishibdi va ustiga abdulhamidni nihoyasi deb da yozibdilar dastu sulton abdulhamidxon hazratlari al muzaffar doimo axloqsizlar bu bizni da'vat qilgan yevropani asl basharasi mardcha kurasha olmasdan shunday odobsizlarcha hayosizlarcha hamla qiladilar hoziroq amr qilaman bularni barchasini yig'amiz yo'q posho xalq bularni ko'rsin bizga hujum qilganlarni naqadar hayosizligini bizdan qanchalik qo'rqishlarini bizga eng pastkash usullar bilan hamla qilganlarini barcha ko'rsin biz bo'lsa bo hamd qilaylik nima uchun hukmdorim kofirni qarshisida turishga Alloh bizni nasib etganligi uchun qarshilik ko'rsatmaymizmi biz ular kabi bo'la olmaymiz, posho. lekin hisob kuni albatta kelajak u vaqt kelganda adolatni tutganlar yetimni haqqini qo'riganlar g'aribonga ses mazlumga nafas bo'lganlar qoladi ya'ni biz qolamiz ular o'ylarki buncha harakat faqatgina dunyo sevgisidandir turklarni dunyoga ehtiyojimi bor posho biz yiqilmasligimiz kerak biz yiqilsak tarix yiqilur biz yiqilsak insoniylik yiqilur bu karikaturadagi qurollar meni boshimga emas xalqimni boshiga taqalgandir xalqim huzurida bo'lsa bir boshim emas ming boshim fido bo'lsin hukmdorim bu karikaturalar sizni qizdirgan bo'lsa siz asablanmang biz lozim bo'lgan ishni qilamiz siz bu karikaturalarga g'azablandi deb o'ylaysizmi unda nima uchun g'azablandingiz fransuzcha bir gazeta bir odam payg'ambarimizning nomi bo'lgan bir teatr o'yinini yozmish bu kecha parijda o'ynalar ekan. payg'ambarimizga haqoratlar tilim bormaydi faxri koinot afandimizni haqorat qilyaptilar shaxsimga haqorat qilsalar e'tibor ham bermayman lekin dinimga payg'ambarimga hujum qilsalar o'larkan tirilaman jon berar ekan qilich chekaman boshimni olsalar go'shlarimni qiyma qiyma qilsalar oxiratda oh, Rasulullohning yuziga boqa olishlik uchun payg'ambar yuziga boqa olishlik uchun kul bo'lsamda kullarimdan tirilib jang qilaman bu narsalar qanday pastkash dushman bilan jang qilayotganimizga dalildir aslo ular kabi bo'la olmaymiz, lekin mudofadan ham chekinmaymiz darhol fransuz elchisini chaqiring joyingda tur hukmdor hazratlari janob elchi biz musulmonlar payg'ambarimizni juda yaxshi ko'ramiz u zotni eng ko'proq sevganlar uning uchun jonlarini fido qilganlar chekinmaymiz kerak bo'lsa biz ham fido qilamiz eshitishimizcha bir teatr o'yinini hozirlabsizlar payg'ambarimizni haqorat qilgan teatr sahnasi men bolqonlarni iroqni suriyani liviyani hijozni kavkazlarni anadolni va poytaxtni sultoni men islom xalifasi abdulhamidxon u teatr o'yinini to'xtatmasangiz dunyoni boshingizga yiqaman